Muvaffaqiyatlar doimo yonimizda bo'ladi, ammo biz muvaffaqiyatlarning ortidan quvmaymiz degan edi mashoyixlardan biri. Haq gap. To'g'ri yo'l qolib, o'nqir-cho'nqir yo'llardan yuramiz. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi, tog'li va chegaradosh hududlardagi tezkor bo'linmalar xodimlari tomonidan olib borilgan qidiruv tadbirlari davomida Urgut tumanida yashovchi 59 yoshli fuqaro giyohvandlik moddasi oldi sotish bilan shug'ullanib kelayotganligi to'g'risida tezkor ma'lumot olinib, 2022-yilning 16 mart kuni o'tkazilgan nazorat ostida xarid qilish tezkor tadbiri davomida ushbu fuqaro tadbirga jalb etilgan shaxsga 4 million so'm pul evaziga o'tkir hidli yashil rangli marixuana giyohvandlik vositasiga o'xshash modda sotgan vaqtda ushlangan va tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Ushbu fuqaro bilan o'tkazilgan surishtiruv ishlari davomida yashash manzilida ham bu kabi giyohvandlik vositalariga o'xshash moddani saqlab kelayotganligi ma'lum bo'lgan. Mazkur moddalar Ichki ishlar boshqarmasi ekspertiza va kriminalistika bo'limining ma'lumotiga asosan marixuana giyohvandlik vositasi turiga kirishi hamda vazni 160 gram ekanligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-chi moddasi orqali 273-chi moddasi 5-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda mazkur jinoyat ishi yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Xalq orasida tavakkal qilmasang yutmaysan degan gap bor, ammo tavakkalchining ishi har doim ham o'ngidan kelavermaydi. Ushbu fuqaro ham tavakkal qilaman deb noto'g'ri yo'lni tanladi va qapqonga tushdi. Tavakkal qilganda ham to'g'ri yo'lni tanlashni unutmang. Bugun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.